Shu aroqni ichib, bitta guldek qizni hayoti parcha-parcha bo'lib ketdi. Mana shu aroqni ichib, bitta guldek qizni hayoti parcha-parcha bo'lib ketdi. Mo aynakni qaranglar. Mana. Kim ichgan buni? Ichib o'tirgan ekan degansan. Shu qizmi? Ha? O sigaretni kim chekkan? Shu qiz chekkanmi? Mana yoqda Ramazon. Nariyoqda? Mana yoqda Archa bayram. Ro'za tutarmidi? Ro'za ham tutadi, aroqni ham ichadi. Ayolingiz, ayolingiz deyapman, tilim ketib qolyapti, lekin ayolingiz emasda u qiz. Qo'pol qilayotganda o'ynashingizda endi. Bu aroqni ham ikkalasini olmay ichibdi oxirigacha. Masalan, hozir so'rasam musulmonman deysizda, to'g'rimi? Nimaga nikohlab olmadingiz? Jinnimisiz, ahmoqmisiz? Nima shu paytgacha shu nikohlab olmadingiz shu qizni? Qo'pol qilib bitta gap gapiraymi? Harom yurgansiz, to'g'rimi? Ha? 1 yil, 2 yil, ha? Mana shu qiz bilan o'ynashib yurgansiz, yotib yurgansiz. Ana u nima? Yaqinroq oling. Yaqin ko'rsating. Ha? Harom yurganligingizni mana isboti bilan. Hech kim bu yerda siz aktyor emassiz, to'g'rimi? Siz ham aktyor emas, bekorchi ham emassiz. O'zimiz sahnalashtirib olgan joy emas. Mana joy yerlarni oling mana. O'zi bunday olib qaraganda nikohlari ham yo'q. Nima bir-birlarini qizg'anishar ekan, men hayronman. Man o'sha insonni nima bo'lganda ham, ha? Xo'p, o'sha yuvib kafanlab O'zbekistonga jo'natib yuboraman. Vazifam ekan, ha? Boshqa odam qilolmaydi chunki. Siz qila olasizmi? Siz qila olasizmi? Bu O'zbekistonda erga tegyapti, keyin yana Karsga tegyapti. Keyin sizga siz bilan yashayapti, ha? ЗАГС ga oldin ham bitta karis bilan ushlab olganman dedingiz-ku. Kim bilan, qayerda ushlab olgansiz? Tungi klubda. Tungi klubda? Mana shu qizni nima qilayotgan ekan ular? Tungi klubda. Ichib Kitob o'qishayotgan ekan. Nima qilishayotgan ekan? Ichib o'tirishgan ekan. Ichib o'tirishgan ekan. Man hali ayasi bilan gaplashdim-ku, to'g'rimi? Ayasi bilan nima dedi? Viza qilish kerak. Viza qilishlik uchun. Viza qilishlik uchun gaplashyapti ekan dedi, to'g'rimi? Ruxsat bergan. Ha, vizani tungi klubda aroq ichib qilishar ekanmi? Gap bir biriga tushmayapti, to'g'rimi? Endi qora qo'ng'iz ham bolasini oppog'im deydida, ha? Sirdaryolik bo'lgan, u Karsga tegib kelib, bu bola bilan o'ynash o'ynab yurgan, 2 yil yashab yurgan, mana shu yerda yashashgan, benikoh yashab yurishgan. Endi harom xarij yurganda orqasidan mana shuncha ish kelib chiqyapti-da. Uylanmagan ekan, u ikkita uchta er ko'rgan ekan. Ota ona qarayapti u yoqdagilar. To'g'rimi? Bu qizni ota onasi ham bilar ekan bu bilan nikohsiz yashab yotib turib yurganini. Lekin mana shu videoni Instagramga qo'yaman. Ko'rganlar xulosasini qilib olsin. Mana oxiri mana shu. Harom yurishni oqibati mana. Mana odam, mana xotin, mana xotin opa, mana xotin. O'sha o'zini qizini kimligini biladi. Mana uni ham biladi. Ko'tingni qisib o'tiror. Ayb o'zidaligini ham biladi. Hali O'zbekistondan yana bola tushiradigan dori ham jo'natgan. Tushunmadim. Nima Nimadir deding? gapirma. Nima deding hozir? Nima deding? Ayt. Ayt. Ayt hozir. Nima deding? Ayt. Menga ham aytgansan bu gapni. Ayt uka. Ayt, bilsin o'sha xotinni hamma. Ayt. O'zbekistondan kerak bo'lsa bola tushiradigan dori ham jo'natgan. U narsani ham isbotlab beraman. Nuripan nima u? Fohishaxona. Ya qizini tarbiyalanmasa, bag'dagilarda nima ayb? O'zi o'sha marhumani dushmani o'sha o'zi ekan. Kim gapiradi? Gapiringlar. Fakt bilan gapiringlar. Hamma postingda biladi uni ichib chekib yurishini, Avaz aka. Ovoz ber qo'ying. Men bitta postingga borib-chi, bitta mikrofon olib olaman endi. Ko'rsataman hammasini, доказать, qayerda yotgan, qayerda nima bo'lgan, divanigacha ko'rsatib beraman. Chi, o'sha karislar bilan tarjima qilib, CCTVsini ochib, kamerasini ochib, qachon qayerda nima bo'lgan, qanaqa bo'x yeganigacha ko'rsatib beraman men endi. No'repangda ishlashini bilib turib, o'sha qiz bilan yurganmisan? Ha? Men onajon deyapsan uni. Hamma ichdi boshida o'sha egasi turibdi, o'sha xotinni deb o'sha yerlarda ishlab yurgan, o'zi aslida Nuripanda o'sha xotinni deb ishlagan. Men Tarqatinglar mani videoyimni. O'sha fohishani ham tarqatinglar, mani ham tarqatinglar. Nikohsiz er xotin bo'lib, bitta uyda 8 oycha yashagan bu. To'g'rimi? 8 oycha. Qayerda ishladi? Ayt. Nima u Nuripan? Ayt, tushunmaydiganlar bor bu yerda. Nuripan bir fahshni uyida, qisqa qilib aytganda. Qog'ozga o'raman, aniq, ochiq ayt. Nima u joy? Jalabxona, o'zbekchasiga aytganda jalabxona. Nima qiladi yerda? Nima qiladi? Ayt. Kelgan odamlarni ko'nini olib, billa ichib o'tirib, qo'shiq aytib, shunaqa joy. Nima qiladi u kelgan odamlar? U qizni aroq quyib bersa bo'ldimi? Boshqa hech nima qilishmaydimi? Bir narsa qiladi. Koreyadagilar biladi, u O'zbekistondagilar bilmaydi. Gapir! Nima shu yo'ldan qaytarmading san, beparasat? Qaytarishga aka shuncha harakat qildim. Tushunyapsizmi? Uydagilar qo'ymasdi, pul jo'nat, pul jo'nat deb qo'ymasdi u bechorani ham. Kim o'sha uydagilar? Onasi. Nima u? Nima u? Ko'rsating. Nima edi u? Aroqmi u? Пиво. Ash pivani ichib o'tirganmi bu? Да. Uni kim uni? Tikka turgan qiz. Nozima shu. Mana shu qiz mana shuni ichib yuramidi? Sekinroq qaraydi, Abror. Qo'rqma, uka, ko'rsat. Borini ko'rsat. O qora qo'ng'iz bolasini oppog'im deyotganini ko'rsat. Nima xohladim, ey Sherzod? Sizlar Koreyaga kelmasin, kelsa dadasi bilan, akasi bilan kelsin, xor bo'lmasin degan ma'noda qo'ydimmi o'sha videoda? Ha, ichamiz, kelinglar. Qo'yib yuboring. Давай, ko'rsating. O'zini gapi bor ekan, kayf qilamiz, aroq ichamiz degan videosini qo'y hozir, ko'rsat. Ha, ichamiz, kelinglar. Ana qayta qo'yaman hozir. Ha, ichamiz, kelinglar. Ha, Kim bu qiz? ichamiz, kelinglar. Nozima. Nima ichamiz deyapti bu? Olib qo'ying запись larini. Tashlab beramiz. Hali papka qilib tashlab beramiz xolani o'ziga. Bulardagi narsachi hech nima emas. Manda oqib yotibdi narsasi. Ismim Avazbek, Koreyada yuraman. 10 yildan beri bunaqa problemalarni ko'raverib, to'g'risi aka, mana bu problemalar menga multfilm bo'lib qolganda.